Yigit, tanishsak bo'ladimi? Tushunmadim. Ha, qirchaqi yigitim bilan gaplashmoqchimisan? Tez sibasi bo'lmasa Qizim bu mani. Jonim, yarim gudokda ko'tardim. Qornim ochdi. Bo'ldi, hozir kartingga pul tashlayveraman. Jonim, ignor qilmadim. Telegramdan chiqqandan keyin onlayn ko'rsatib turaveradi. Qizimga achchiq, bolalar qizlar bilan to'yga ketmoqchi. A men bormayman, chunki ruxsat bermaysan. Cho'qin toymisan? Menga po. Parchkalarni qarang, qo'l ishlashib yuribdi. To'yimizgacha qo'limni uchini tekkizmasligiga va'da berganman. Etdim qo'ydim-de. Nafsingni tiy. To'xta. Qalbing eshigini ochgan, mashinaning eshigini ocha olmaydimi? Uylaning menga. Bola o'g'lingni aldab chaqirtirib olib, qiziga xiyonat qiladi deb o'yladingmi? Yo'q, unaqa emas. Hamma bolani fikr xayoli faqat постель deb o'ylayapsanmi? Aslida unaqa emas. Aslida